Bu videoda men 24 soat davomida xuddi Mr. Beastdek yashayman. Unga o'xshab ovqatlanib, unga o'xshab yaxshi ishlar qilib va bu video sizlarga yoqadigan umiddaman. Qani, ketdu. Muslimani biz hozir ertalabdan turdik. Mr. Beast resepsiyasi bo'yicha endi biz hozir yuvinib, keyin xuddi Mr. Beast retseptidagi ovqat qilamiz. Nechta zavtrak qilamiz. Ketdu. Xo'p bolalar, Mr. Beast retsepti bo'yicha biz hozir birinchi bo'lib tuxumni qaynatib olishimiz kerak. Keyin ana nimalar qilishni sizlarga ko'rsataman. Xo'p bolalar, mana hozir endi bizga tuxum, ham idish va ham kerak bo'ladi. Bu nimaligini bilsangiz kerak. Hozir biz tuxumni postini olib tashlaymiz. Keyin bo'lsa tuxumga margarin solib, uni esib tashlaymiz. Bu retsepti men Mr. Beast mana mana shu videosidan oldim. Mana bolalar, hozir endi tuxumni maydalab tashlagandan keyin shunaqa qorinishdi bo'ldi. Keyin bo'lsa opamlar tuxumni akkuratni nonga surib berdilar. Endi bo'lsa ikkinchi tuxumni biz nonni o'rtasiga qo'yamiz. Xo'p, endi biz buni yeb ko'ramiz. To'g'ri, shunaqa appetitni vigilizitsi qilmayapti, lekin Mr. Beast'ga yoqdi. Bu buterbrodda tuxum rasa ko'pligi uchun chaynash qiyin ekan, lekin yesa bo'ladi, juda ham mazasi zo'r. Xo'p bolalar, men endi hozir maktabga borib kelaman va undan keyin videoning eng zo'r joylari boshlanadi. Hozir mana 1 sekunddan keyin men maktabdan kelaman. Aziz do'stlar, mana men endi uyga keldim. Mr. Beast raspisaniyasi bo'yicha hozir u obetlanadi va montaj qiladi. Osha obetni juda ham skromni qiladi. Ili pechini, ili mana boshqa narsalar edi. Hozir mana ham xuddi Mr. Beastga o'xshab montaj qilib shunaqa narsalar yovolaman. Ketdim. Hozir men Surojbekov bilan birga olgan videoyimizni montaj qilyapman. Bu videoni bemalol shorts yoki Instagramga o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Endi bo'lsa men uyda Mega Planetga boraman. Aziz do'stlar, Mr. Beast bilasizlar, u juda ham ko'p yaxshi ishlar qiladi. Masalan, shu paytgacha Mr. Beast 1000 ta ko'zi ko'r odamni ko'zini davolagan, 1000 ta quloqqa eshitmaydigan odamni qulog'ini davolagan va ko'chadagi oddiy odamga Lamborghini sovg'a qilgan. Va bitta narsa endi bo'lish kerak, Mr. Beast oddiy blogger va oddiy blogger bo'lib turib shunaqa narsalar qilyapti. Bu obязательно katta respekt. Agarda Mr. Beastga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, unga obuna bo'ling va agarda menga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, shuni pastga tushib like va podpiska istan chiqmasa, kommentariyaga Mr. Beast va muhastikka omad deb yozib ketinglar. Hammangizga rahmat. Endi bu videoni davomini ko'rsangiz bo'ladi. Va hozir biz ko'chadagi odamlardan 2000 so'raymiz avtobusga va agar dola bizga berishsa 20000 qaytaramiz. Va bizani yaxshi ishlarimiz faqat shundan to'xtalib qolmaymiz. Yana ham ko'proq yaxshi ishlar qilamiz. Va bu video sizlarga yoqadigan bitaman. Endi mana videoni zo'r joylari boshlanyapti. Ketdi. Gazetda 5 minutcha uyalganim uchun prosta tak o'tdan o'tib yuraverdim. Bolam naturiylikni yomon uyalyapman, chestni. Hozir lekin madr kim kimdir oldi yuboraman. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Chapat, okey. Avtobus 2000 metr atrofida turolisiz, ha? Asli nima, shuni o'qib qoldi, problema. Qulab olishingizdan shubhaqdi. Yetadi? Yetadi, okey, men umuman tanimaysiz, nemanga keyin yuribsiz? Nemanga keyin yuribsiz, men umuman tanimaysiz-ku? Kirib qoladi. Rahmat, okey. Okey, biz 80 video yuboryapmiz. Bu mana kamera. Menga 2000 bergansiz, shu sizga 10 barobar ko'p qaytaraman. Yo'q, shartmas, lekin biroz beravering. Yo'q, beravering. Bolalar pulni olishga hozir atkazatsa qildilar. Mendan ham nochor odamlar bor, ularga berasizlar deb. Shuning uchun hozir biz yana boshqa odam topamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Men kimga mumkinmi? Avtobus kimga yetmayapti, der trolisiz. Nalichim yo'q. Nalichim yo'q. Bolalar, sizga hech qalar yo'q ekan. Shuning uchun faqat karta bo'lgani uchun berib tura olmadilar. Assalomu alaykum, okey. Qachmasiz? Kimdan telefonsiz? Opista. Ana avtobusga kimga yetmayapti, shuning der trolisiz. Tayyordan iloji bo'lsa. Wow, bu joyda men rosa hayron qoldim. 2000 ning o'rniga bizga 5000 bermoqchi edilar. Yo, 2000 ning yo'q, aka. 5000. Ha, men to'g'ri. Aka, siz umuman tanimaysiz, qanday yani? Pulni berasiz, sizga yordam beraman. Endi. Shunaqa vaziyatlar bo'lib turadi o'zimda. Yo'q. Aka, menga mana 5000 ni berganingiz uchun 80 ning javobimiz. Sizga, aka, mashhur sizga. Katta qarafat. Sog' bo'ling. Xo'p, bolalar, mana, okey, men to'g'ri tushundilar. Shuning uchun endi hozir biz boshqacha endi eksperimentga o'tamiz. Endi metroga tushib, bесплатный kupon tarqatamiz. Ketdi. Metroga tushgandan keyin biz сразу kupon oldik va сразу tarqatishni boshladik. Metroda ko'pchilik hozir karta ishlatadigan bo'pti. Mana bitta narsa xafa qildi, bizani yaxshiligimizni odamlar prosta ignore qilishdi. No, biz bir amallab mana shu kuponlarni tarqatdik, tushunadigan odamlar tushunib bemalol olib ketishdi va oxirgi kuponni ham biz berib yubordik. Aziz do'stlar, biz endi metroda tekin kupon tarqatdik.
Endi bo'lsa, mushuligi ovqatlanamiz. To'y videosi qilib yo'qotib degan umiddaman. Qani, ketdik. Mushuligi bizni ko'rim oldik, lekin mushuligi yo'qot berishdan oldin biz sal boshqa chiroy eksperiment qilamiz. Lozim bo'ldi, hech qanaqa mushuk yo'q, biz to'g'ri topolmaymiz va hozir mushukdan oldin boshqacha eksperiment qilamiz. Mana mana shu pullarni men bunda yuratgan uchun 2 mingga olib bersa, 20 ming beraman. Xo'p, bolla, mana endi biz hozir boshlaymiz. Da, nu. Etto, sangue. Ay, por qual nome diz? Ali, corgan odam ne ana bir marta tushib qoldi. Bo'lmasa, ham hech kim ko'rmagan odam tushish kerak. Деньги на Я? Ой, за то, что вы мне сказали, вы получаете 20 тысяч. Bu eksperimenti nakanyetsda qildik. Va bolla, hamma narsani qildik. I sizlarda bitta savol tug'ilishi mumkin. Nimaga hamma narsaga siz 20 ming yetkazdingiz deb? Chunki bizani kanalda 200 ming obunachi bo'ldi va 20 mingdan oshiq summa ketsam va bir qanaqadir g'alati ochib qolardi. Ishonchim, 200 ming obunachiga hamma narsalik 20 mingdan ketkazdik. 200 ming obunachiga bundan ham zo'rroq video qilamiz. Ishonchim, like va podpiska istan chiqmasa, endi bo'lsa biz yana Mr. Beast hayotini yashashga ketdik. Avtobusga to'lading. Sal kechroq bo'lganda men mushugiga ovqat berishga chiqdim, lekin yana ko'chada bitta ham mushuk ko'rganim yo'q. Keyin bitta mushugiga ko'rim so'sam, u qochib ketdi. Men bitta narsani tushundimki, mushuklarni ovqatga chaqirish juda ham qiyin ekan. Unga ko'rim so'p sal chetroqga o'tsam, u uje yish boshlabdi. Anchadan keyin boshqa mushuklar ham shu ko'rim yish boshlashdi. Hop, aziz do'stlar, hozirgina men ikkita mushugiga ovqat berdim. Hali men deyarim, unaqadan ikkita bor. İyi, endi yana ikkita mushukni yana ovqatlantiramiz. Ketdi. Keyin men mamnaqa joy ko'rib qoldim, botki mushuklar uchun ko'rim sop ketishar ekan. Bo'ldi, bo'ldi, mana bizda o'sha mushuklar uchun ko'rim qolgani yo'q. Mana bitta sop qo'ydik. Mana endi bo'lsa biz uyga borib, hozir Mr. Beast'ni ujinni qilamiz. Shu bilan kunimiz tugasa kerak. Mr. Beast ujinda bo'lsa. Xo'p, bolalar, Mr. Beast ujinga eng ko'p gamburger yeydi. Uni eng yaxshi ko'rgan fast food bu gamburger. Va shuning uchun hozir biz mana, Elvisdan gamburger zakaz qildik va Mr. Beast mana shu videosini o'z ko'ramiz. Qani, ketdi. Bolalar, sizlarni eng yaxshi ko'rgan fast foodingiz qaysi? Gamburgermi, hotdogmi yoki lavash? Kommentariyga yozib qoldiring. Bu 24 soat rubrikamdagi eng zo'r videoyimdan biri bo'ldi, chunki bu videoda men odamlarni ko'nglini ko'tardim, mushuklarga ovqat berdim va Mr. Beast rasmiyasi bo'yicha yashadim. Keyingi 24 soat kim hayotidagi yashay? Kommentariyga yozib qoldiring. Podpiska va like esdan chiqmasin. Hammangizga xayr. Mr. Beast.